Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Ha? Sen geri mi buldun? Hiç nerede? Hozir senga qahva damlab beraman. Opa. Sizdan bir narsa so'rasam bo'ladimi? So'ra. Ma, qahvani ich, uyqing ochiladi. Agar. Ha? Nimaga to'xtab qolding? Agar sizdan tonib ketsam, meni yomon ko'rgan bo'larmidingiz? Bu nima deganing? Masalan, odamlarga bu qiz meni opam emas deb tonsam. Sen hech qachon unaqa demaysan. Axir, tug'ishgan opamman-ku, to'g'rimi? Mabodo tonsam-chi? Mabodo oilamiz shaniga isnod keltiradi ish qilsam, mendan tonsang bo'ladi. Hozir men bilan faxrlansang arziydi. Opam farrosh deb. Shohruh. Ko'chada ishlayotganimda orqilyapsanmi? Opa. Yaxshi. Unda ertagayoq ariza yozaman. Utilizatsiya stansiyasiga ishga o'taman. Nega endi? Axir stansiyada havo sasiq-ku. Hech qisi yo'q. Niqob taqib ishlayman. Uf. Yo'q opa. Bunga hojat yo'q. Opa, shoshmang. Bugun juda mijg'ov bo'lib qopsanmi? Shuning uchun sport bilan shug'ullanib tursa bo'ladi. Kechagi ishimdan qiynalyapman. Yana mushlashdingmi? Yo'q. Shoira bilan arazlashib qoldim. Nimaga? Siz haqingizni so'ragandi. Qo'shnimizni qizi dedim. Bizdan orqilyapsanmi, Shohruh? Yo'q. Shunchaki opam farosh deyishdan uyaldim. Qizim? Kel tezroq. Bugun ham hammadan keyin bormaylik. Ha, bo'la qol. Xo'p, hozir dedi. Bo'l. Xo'p. Bu gapni dadam eshitmasinlar. Shoshmang, opa. Mendan xafamisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Yaxshi dam olyapsizlarmi? Umringizdan baraka toping. Bor bo'linglar, rahmat, rahmat. Qo'shganingizga qo'shib qaring. Rahmat buva, aytganingiz kelsin. Ha, yura qol. Sizlarga yurish nasib qilsin. Qishloq hayoti umuman boshqachada. Qarang, qadimgidek sokin, jimjit. Havosi ham so'lim. Lekin shahardagi qulayliklar bu yerda yo'q-da. Ana shu qulaylik deganing koni zarar. Voy, nega unday deysiz? Avo qishloqdagi tengdoshlarimiz bizga qaraganda bardam baquvvat. Ha, bardam bo'lish uchun harakat qilish kerak. Agar qishloqda biror oy yuradigan bo'lsak, biz ham baquvvat bo'lamiz. Qara. Qara. Tog'lar, dalalar oppoq qor ostida.
Hov, ana bu daraq esinde bor mu? Hop, etim üstümüzde kar basken şahı uzun tüşken edin. Yesimle tüştü, yesimle tüştü. Kinsiz, kaltırap koyansız. Vay, Hüdayimi, topken getirdiniz, karayın. Dada. Rahmat. O'sha kuni nima bo'ldi? Ha? Kim biladi? Oyi, o'zim ham tushuna olmadim. Bunaqa mazangiz hech qochmasdi-yu. Ha, unda qaragandagi ahvol shu ekanda. Voy. Eshitib, biram yuragim g'ash bo'ldi. Yuraging g'ash bo'lganda g'izillab yetib borgan bo'larding. Hozir Toshkentda o'tirgan bo'lardik. Onani yaratmasin ekan. Tohir beni tobi qochganini eshitishim bilan bu yerga chopib kelsam, u yoqda siz kasal bo'lib qopsiz. Ana shuning uchun hammamiz bir joyda yashasak bo'lar ekan. Qishloqimizga qaytib ko'chib kelsanglar, zo'r bo'ladi. Yaxshisi, sen o'zing Toshkentga bor. Ha? Dadang to'ppa-to'g'ri aytyaptilar, bolam. Hammamiz bir joyda bo'lsak, xotirjam yashar edik, bolam. Shu yerda yana 5 yil ishlayman, oyijon. Voy, vo. Qishloq xo'jaligi bo'yicha izlanuvchi olim. Qishloqda yashamasa bo'lmaydi. Zimmamizga dehqonchilikni rivojlantirish vazifasi yuklatilgan. Lekin o'zim ham xijolatdaman, dada. Sizlarni qarigan chog'ingizda urintirib qo'ydim-da. Unday dema, bolam, qo'y. Mayli. Parvo qilma, o'g'lim. Qayerda yashasang ham boshing omon bo'lsin. To'g'ri gap, bolam. Hozir sizga qilayotgan ishimni ko'rsataman, dada. Ha, yaxshi. Hozir olib kelaman. Dadasi? Labay. Uyda nima gaplar? Nabiramiz Jamshidni uylantirishga qaror qildik. Dabdurustana? Voy. Bu nimaga kerak ekan? Endi erta uylansa, erta farzandli bo'ladi. Ha, o'qishni tugatsin. Ana keyin uylanadi. Ha, men ham qarib qoldim. Jamshidni to'yini ko'rib qolishim kerak ekan. Voy tovba. Bu gap hoynahoy Zulayxodan chiqdimi? Zulayxodan? Sulaymon o'lib, devlar qutulibdi-da, Bu kelin tushmagur, ko'ngli tusagan ishni qiladi-ya. Qudam rahmatli, yer borib yetkizmasin. Juda betartib xotin edi-da. Qachon qarama, hovlisi ivirsib yotardi. Voy, toba qildim. Kul bilan piyoz pochog'ini qo'shib ag'latga tashardi. Shuning uchun hamma bolalari dovdir bo'lib o'sgan. Qanaqasiga? Iflos joyda jin makon quradi. Odamlarga ziyon keltiradi. Jinimisha. Qo'ysang-chi. Voy, nimaga ishonmaysiz? Bu bor gap, dadasi. Ana shuning uchun ham qadimgi odamlar o'tirgan yerlarini, hovlilarini ozoda, pokiza tutishar edi. Hech qachon hech kim kul bilan piyoz pochog'ini bir joyga tashlashmagan. Ha? Demak. Ha? Zulayxoni bolaligida jin urgan ekanda, ha? Yo, o'lmang-e. To'ylar muborak.
to'yxona bo'lsin. Sen birle canım ay. Oyi. Ha kızım. Nima bo'ldi? Jamshidni ko'ndirdingizmi? Voy. Ko'mbay ko'rsin-chi? Nima qilarkim men? Ishchatoq oyi. Nima bo'ldi tag'in? Jamshidingizni sevib qolgan qizi bor ekan. Kim ekan u? Ukammi dedi baland chiqib qoldi. Tushuntiribroq gapir. Jamshid. Ko'cha supuruvchi farrosh qizni tanlabdi. Farroshni? Voy meuley. Voy meuley. Voy. Tullari bilan uxlamay chiqishining sababi shu ekan. Voy. Oliygohga ham borib, bir burchakda xayol surib o'tirar ekan. Keyin ko'chaga chiqib, kech bo'lishini kutib, o'sha qizni ko'chami ko'cha qidirib yurganmish oyi. Voy. U qiz bo'lsa, Jamshidingizdan berkinib yurgan ekan. Jamshidingiz ko'chami ko'cha dardi hasrat qilib hammaga yig'lab yuribdi. Voy bu bolani, bu bolani esi joydami o'zi, a? Kitobsiz kelaverib, tomi ketib qolgan shu o'g'lingiz. Bu gapni o'zi aytdimi senga? Yo'q. Ko'chadan eshitdim. Voy. Ehtimol yolg'andir. Xuddi o'g'lingizga o'xshaysiz-a, oyi? Nima? Kursdoshlari meni aldarmidi? Voy farrosha. Voy oyi. Voy farrosha. Xolisxon opa bergan tilla zanjir. Menga kecha bilak uzuk bergan. Voy oyi. Bitta ko'ray. Nega darro aytmadingiz? Voy. Oyi, zanjir qanday qaytarib beraman? Voy, unday dema Sarvara. Farishtalar yaxshi gapga ham, yomon gapga ham amin deydi. Siz ham bilak uzukni qaytarib. O'chir ovozingni. Xudo saqlasin. Agar Xolisxon bilan quda bo'lsak, oltinni kumushga cho'milib yuramiz, qizim. Bir vaqtlar Botir boyvachcha katta savdo bazasini bankrot qilgan. Xolisxonni ko'mib qo'yganlari 7 pushtiga yetadi, bolam. Rostdan moyi. Senga biror marta yolg'on gapirganmidim? Voy o'zim moyijonim. Tilingizga shakar. Qachon keldingiz? Bugun ishxonadan chiqib uyga qarab yugurganinga nima bo'pti ekan deb ortingdan chopib kelaverdim qizim. Osmonlarda uchib yuribman degin. Voy, oyi, qo'ysangizchi. Qara ya qizim. Ish, uy ro'zg'or ishi deb ulg'ayib qolganingni ham sezmabman. Kimidir yoqtirib qoldingmi? Yo'q, oyi. Nimaga unaqa deysiz? Bilasanmi qizim? Bu dunyoda yaxshi odamlar ko'p. Lekin bedard odamlar ham bor. Ular dilinga ozor berib qo'yishi mumkin. Mis bilan oltin o'rtasida anchagina farq bor qizim. Agar borman desiz bormayman oyijon. Yo'q. Unday demayman. Yuraging talpingan tomonga boraver. Men senga ishonaman. Hech kimdan tiling qisilmasin. Rahmat oyijon. O'zimni chiroyligim. Va
Uy. Uy. Nima geçip oturupsan? Odam mı iz var disku ayı? Ha biror narsa desengchi. Nima de? Nima qilamiz endi? Voy. Men qayerdan bilay? Uf. Voy. Gap bunday Sarvar. Ha? Sen ukang qayerdaligini bil. Ha? Darrov izdan tushib, unga sezdirmasdan uni kuzat. Sizchi? Men dadang bilan gaplashaman. Ha? Voy, oyi. Ha? Birinchi marta kallis to'g'ri ishladi. Siz taqsiz, oyi. Men hozir. Bor qiz. Ketdim. Bora qol. Oy. Hamkorim Azamat daromadini davlatdan yashirib, yeng ichida ish bitirgan ekan. Uni kasriga katta muammolarga duchor bo'ldim. Ye, nima bo'ldi Said aka? Nima bo'lardi? Firmani prokuratura taftish qildi. Shu sababdan boshqalar bilan tuzilgan shartnomam ham bekor qilindi. Xullas, katta ziyon ko'rdim. Mendan xotirjam bo'ling Said aka. Men qonun qoidaga qat'iy rioya qilaman. Qonun men uchun qonun aka. Ha, barakalla. Yashang ekan. Qonun eng avvalo tadbirkorning haq-huquqini himoya qiladi. Albatta. Azamatga necha marotaba aytdim. Poraxo'r amaldorga ta'zim qilgandan ko'ra qonunga rioya qilgin deb. Azamatni puli ko'paygach osar tusarni bilmay qoldi. Tang'illama uylar qurdi, katta to'ylar qildi. Xullas, aqlidan adashdi. Ha endi o'zi yomon odam emas. Uni shu xotini Zamira shu ahvolga soldi. Ha endi orzu havasni ham chek-chegarasi bor-da ukam. Albatta. Erni er qiladigan ham xotin, qaro yer qiladigan ham xotin. To'g'ri. Ha, uzr. Uzr, bemalol, bemalol. Alo. Ha, nima gap, xotin? Farrosh qiz? Qanaqa farrosh qiz? Ey. Ey, boshim moritmagin. Ha, men ishdaman. Keyin gaplashamiz. Bo'pti. Bo'pti, xo'p. Bizni Malika Idilozor. Bu kishi ham Zamiradan qolishmaydi. Ha, endi xotinlarga tekkan kasalda aka. Ishlab chiqarish rejasi o'zgardimi? Ha, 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 o'zgardi. Faqat 2-sahifadan boshlab ko'rsangiz yaxshi bo'ladi. 2-sahifadan? Xo'p. Ha, kelishganimizdek bo'ldimi? Xuddi siz aytgandek qayta ishladim. Faqat imzo qo'ysangiz bo'ldi. Mana. Tayyor. Marhamat. Rahmat, rahmat. Xo'p. Endi bizga ruxsat, Said aka. Mayli, ishlaringizga muvaffaqiyat. Hamkorligimiz davomli bo'lsin. Kelgusida birga ishlaymiz. Albatta. Rahmat. Salomat bo'ling. Dilnoza,
Ha? Açılıp açılıp kayaka cönediler. Beni tinç koyun Cesur aka. Sizge hem zaman tasır kıldı ya koşunun. Ne madem mahtsız bu bile? Kambag'al ketayganidan boyga cho'ri bo'lgan yaxshiroq deng. Siz boyki yo'q bilan ketasiz. Ha biz bo'lsa yurak to'la muhabbat bilan qolamiz. Shunaqami? Yurak to'la muhabbat emas, fisqu fasod bilan siz to'g'ri bo'lardi. Oy, gap o'yini tugadi. Dilnoza, bilasiz, yaxshi ko'raman. Ani Olifdagi aytib qo'ying, agar u shu ko'chaga yana keladigan bo'lsa, oyog'ini sindiraman. Menichi? Meni hammi? Uzr. Qizishib ketdim. O'sha Olifda bilan uchrashmang, iltimos. Men sizni yaxshi ko'raman. Iltimos. Meni tinch qo'ying. Xayr. Shoshmay tur. Hali seni ham tobingga tayantirib qo'yaman. Toshkent shahrining o'zida har kuni 2000 tonna chiqindi yig'ib olinadi. Demak, yil davomida 732 ming tonna? Ha. Ba'zi hollarda salkam 1 million tonna. Chiqindilarni shahar tashqarisiga ko'mish ekologiyaga zarar keltiradi. Keyingi yillarda shisha bilan karton o'rnini yelim idishlar egallab oldi. Axir, ularni ochiq havoda kuydirish havoda zaharli gazlar to'planishiga olib keladi-ku. Bu esa ekologiyani buzilishiga olib keladi. Bilsangiz, rivojlangan mamlakatlarda allaqachon chiqindini qayta ishlab, uning evaziga qimmatli xom ashyo olish yo'lga qo'yilgan. Agar biz xuddi shu tizimni yo'lga qo'ysak, ham daromad olamiz, ham shahrimiz ko'chalari ozoda bo'ladi. To'g'ri aytasiz. Yig'ilgan chiqindining teng yarmi metal, plastmassa, shisha, makalatura bilan yog'och jinslarini tashkil qiladi. Men sizga aytsam, To'rbek Tohirovich, har qanday buyum vaqt soat kelganda albatta chiqindiga aylanishi aniq. Biz chiqindilarni yerga ko'mishni, ochiq havoda kuydirishni to'xtatib, uni o'rniga qayta ishlashni yo'lga qo'yishimiz kerak. Lekin bu g'oyani tadbirkorlar qabul qilisharmikan? Nega qabul qilishmaydi? Har bir fuqaro yangi qoidaga amal qilishi shart. Eng muhimi, xalqimiz ma'naviyatini o'stirish kerak. Toki katta-yu kichik yurtimiz ozodaligi yo'lida sidqi dildan kurashsin. Baraka toping. To'g'ri, to'g'ri aytdingiz. Siz o'ylayotgan reja osonlikcha amalga oshmaydi. Lekin To'rabek Tohirovich bu fikrimni qo'llab-quvvatladi. To'rabek amakam sizga o'xshagan xayolparast. Siz nima, odamlarga ishonmaysizmi? Yo'q. Men esa ishonaman. Agar siz ham 2 yil farosh bo'lib ishlasangiz, odamlarga umuman ishonmay qolasiz. Siz taklif qilayotgan rejalar ularning g'azabini qo'zg'aydi xolos. Yo'q, lekin odamlar... Odamlar xudbin. Ular faqat o'z manfaatlarini o'ylashadi. Jamshid shu xiyobonda ekanmi? Ha, shu yerda. Aldagan bo'lsa-chi? U birovni aldamaydi. Xo'p. Shu yerda kutding. Onasi? Ha? Men keta qolay. Yo'q, shu yerda kutding. Janjal chiqsa qaynatamdan baloga qolamiz. Qo'rqmang, janjal chiqmaydi. Ey! Ha? Qanchada qaytasiz onasi? Voy, bilmasam, o'zim qo'ng'iroq qilaman. Faqat tezroq. Qizimizni bog'chadan olishimiz kerak. Xo'p, bir soatda qaytmasam, ketavering. Sizga qaysi mamlakat uslubi yoqadi? Finlandiya uslubi. Menga esa Germaniyaniki ma'qul. Siz ham shu sohaga qiziqar ekansiz-da. Qiziqishim tabiiy. Ota-onam bir umr shu korxonada ishlashgan. Ha. Kelajakda boshqa ishga o'tsangiz kerak. Nimaga? Hozirgi ishim sizga yoqmadi? Ayyo, nega endi? Farashlik eng faxrli ish.
Ama odamlar bunu tushunmaydilar. Yoki tushunishni istamaydilar. Faqat ba'zi birovlar. Yo'q, deyarli hamma. Xo'sh, rejangizdagi obodonlashtirishning yangi qoidasi qanday? Mana qarang. Chiqindi yig'ish maydonchasiga turli ranglarga bo'yalgan konteynerlar o'rnatiladi. Sariq ranglisiga karton va qog'oz, ko'k ranglisiga plastik chiqindilar tashlanadi. Qiziliga metal, yashiliga shisha, kulrang konteynerga esa tez aynuvchi biologik chiqindilar tashlanadi. Bu juda ham oddiy. Aholiga qiyinchilik tug'dirmaydi. Kashanda yo'lovchilar sigaret qoldig'ini axlatga tashlamay ketishadi. Ba'zi bir bekajonlarimiz paket to'la axlatni balkondan uloqtirishadi. Shu haqida ham o'ylab ko'rdingizmi? Yangi qoidani buzganlarga ma'muriy chora ko'ramiz. Hattoki sigaret qoldig'ini yo'lga tashlaganlarga ham jarima solamiz. Voy bu, o'ylagan rejangiz juda ham zo'lim ekan-ku. Alo, oyi, nima bo'ldi Sarvara? Topdingmi uni? Topdim, oyi, topdim. Nima qilyapti? Nima qilardi? Ikkalasi oqib o'tiribdi. He, oqmay o'lsin. He, qani o'sha shortumshoq? Menga yubor. Hozir, hozir oyi, rasmga olib, internetdan jo'nataman. Bo'ldi, jo'nat. Men ham ko'ray. Qanday ishdayman? Qanday ishdayman bunga? Voy sharmanda, sharmanda. Voy xudoyim, sharmanda. Voy. Ha, uyda ekansiz, bunda ovozingizni ham chiqarmaysiz-a? Keling, keling, keling. Keling, keling. Voy tavba, shuncha baqiraman, opa, opa deb. Yaxshimisiz? Anaqa qo'shni Jamshid yerga bormagan. U o'qishga ketgan. Qayerga bormagan? Xiyobonga, xiyobonga. Tushunmadim. Qanaqa xiyobon? Nimalar deyapsiz? Voy. Ha. Mahamayla. Yuring, yuring. Ha, yuring. Keling, o'tiramiz. Keling. Keling. Nega bu yerda turamiz, Yasur aka? Bir ko'ngilsiz ish chiqib qoldi, shoh. O'zi nima bo'ldi? Opayni bir boyvachcha mazaxlab yuribdi. Kim ekan o'sha boyvachcha? Bitta student Dinozani boshini aylantirib yuribdi. Hozir ular uchrashuvga chiqishgan. Opam qayerda? Shu yerda. Sen qizishma. Shoshilsak, Dinoza bizdan xafa bo'ladi. Bilasan-u, men Dinozani hurmat qilaman. Boylar kambag'al qizlarni shunaqa masxaralab xursand bo'lishadi. Tushundingmi? Tushundim. Yo, gapim noto'g'ri. To'g'ri. Ana sayr qilib yurishibdi. Voy yaramas. Borib dabdalasini chiqasanmi? Yo'q. Dilnoza xafa bo'ladi. Xafa bo'lsa bo'lar. Bu ishi oilamiz uchun sinov. Bilaman. Sinov. Lekin biz chidashimiz kerak. Chidashga majburmiz. Ehtimol u yaxshi boydir. Opang oddiy farrosh. Qaysi boyvachcha farroshga uylanganini ko'rgansan? Opang bilan biroz yuradi, keyin tashlab ketadi. Tushundingmi? Ha, tushundim. Agar u Dilnozani xafa qilsa, men uni o'zim o'ldiraman. Yo'q. Uni o'zim o'ldiraman. Ey, Shohruh, agar unday qiladigan bo'lsang, seni qamab qo'yishadi-ku. Mayli, qamasa qamayaversin. Sen dadang bilan o'yingni o'ylashing kerak, Shohruh ukam.
qilmoqchi? Men Dilnoza ikkingiz uchun o'z baxtimdan ketishga roziman. Qo'lni tash. Siz chinakam akam ekansiz. Endi meni qiyomatli ukam bo'lding. Bo'pti. Rahmat. Qachondan beri yangi loyiha ustida ishlayapsiz? Siz uchratganimdan beri. Demak, yaqinda boshlabsiz-da? Ha, yaqinda. O'sha kundan beri faqat siz haqingizni o'ylayman. Demak, bu ham sizni yangi qoidangizga kiradimi? Shunaqa desa ham bo'ladi. Sen bu